Men ancha yil oldin, shu 20 yoshimda 39 yoshli ayolga uylandim. Ha, hozir modaku. Lekin xotinimni 20 yoshli qizi bor. Qizini yeri yo'q ekan. O'sha paytlar dadam ayni 43 yoshida haligi qizga uylandi. Dadangiz. Natijada dadam xotinimga kuyov bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan xotinimni qizi menga o'g'ay ona bo'lib qoldi. Aka, e hashpash deguncha 3 oy ichida tars etdiz bitta o'g'il tug'di. Yo'g'i. Ha, haligi o'g'il menga uka. Xotinimga nevara bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan menga nevara bo'ldi. Natijada men ukamning bobosi bo'lib qoldim. Bir ikki yil o'tib xotinim ham o'g'il tug'di aka. Tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Tabriklayman. Dadamning xotini uchun uka. Meni o'g'limga buvi yoki meni o'g'lim buvisiga uka bo'ldi aka. Yana bir tarafdan xotinimning qizi meni o'g'ay onam o'g'limga opa bo'lib qoldi. Hammadan dahshati. Men o'g'limga jiyan bo'lib qoldim.